السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugun ham Badr jangida qatnashgan sahobalar zikrini boshlayman. Bugun tilga olinadigan ilk sahobaning nomi Amir ibn Salmadir. Hazrat Amir ibn Salma Amr ibn Salma deb ham ataladi. Bu sahoba Bali qabilasidan bo'lgan. Bali qabilasi Arabistonning qadimgi qabilasi, Quzoning bir tarmog'i bo'lib, Yamanda istiqomat qilar edi. Shuning uchun bu sahoba Amir ibn Salma Balvi deb ham atalgan. Hazrat Amir Ansarilar bilan ittifoqdosh edi. Hazrat Amir ibn Salma Badr hamda Uhud g'azotlarida ishtirok etish saodatiga ega bo'lgan. Ikkinchi sahobaning nomi Hazrat Abdullah ibn Suraqadir. Hazrat Abdullah ibn Suraqa Qurayshilarning Banu Adi qabilasidan bo'lgan. Mazkur qabila Hazrat Umar ibn Xattob qabilasi edi. Hazrat Abdullah ibn Suraqa shajarasi 5-nasldan Riha nomli kishi orqali Hazrat Umar bilan hamda 10-nasldan Ka'b nomli kishi orqali Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birqadi. Hazrat Abdullah ibn Suraqa otasining nomi Suraqa ibn Mu'tamar, onasining nomi esa Ahmad binti Abdullah edi. Singlisining nomi Zaynab, birodarining nomi esa Amr ibn Suraqa edi. Hazrat Abdullah ibn Suraqa zavjasining nomi Humayma binti Haris edi. Undan Abdullah nomli o'g'li tavallud topgan. Sirat navislarining aksariyati mazkur sahobani Badr jangida qatnashgan deb yozganlar. Ammo ba'zilar uni Badrda qatnashmagan deb aytishadi. Ular bu sahobani Uhud hamda undan keyingi g'azotlarda ishtirok etgan deb yozishadi. Nima bo'lganda ham ko'pchilikning fikriga ko'ra Hazrat Abdullah hamda uning birodari Amr ibn Suraqa Badr g'azotida ishtirok etish saodatiga ega bo'lishgan. Hazrat Abdullah avlodida Amr, Usmon ibn Abdullah, Zayd va Ayyub ibn Abdurrahman zikri uchraydi. Abdullah ibn Abu Bakr rivoyat qilib shunday deydi: Hazrat Abdullah ibn Suraqa o'z birodari Amr bilan birga Makkadan Madinaga hijrat qilgan. Madinada ular ikkalasi Hazrat Rafa ibn Abdul Munzir uyida istiqomat qildilar. Hazrat Abdullah ibn Suraqa Hazrat Usmon radhiyallohu ta'ala anhu xalifaligi davrida 35-hijriy yili vafot etgan. Hazrat Abdullah ibn Suraqadan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Tasahharu walau bil ma", ya'ni saharlik qilinglar agar suv bo'lsa ham. Boshqacha aytganda saharlik qilish shart deb ta'kidlangan. Badr jangida qatnashgan yana bir sahobaning nomi
Hazrat Malik ibn Abu Xavlidir. Hazrat Malik ibn Abu Xavli Banu Ajal qabilasidan bo'lgan. Bu qabila Qurayshning Banu Adi ibn Ka'b qabilasi bilan ittifoqdosh edi. Abu Xavli uning otasining kunniyati bo'lgan. Ammo otasining ismi Amr ibn Zuhayr edi. Hazrat Malik nomi halol tarzda ham uchraydi. Hazrat Umar Makkadan Madinaga hijrat qilganlarida Hazrat Umar oilasining ba'zi kishilaridan tashqari Hazrat Malik va uning birodari Hazrat Xavli ham ular bilan birga edi. Hazrat Malik o'z birodari Xavli bilan birgalikda Badr jangida ishtirok etgan edi. Bir rivoyatga ko'ra Hazrat Xavli Badr g'azotida o'zining ikki birodari Hazrat Malik va Hazrat Abdullah bilan birga qatnashgan edi. Hazrat Usmon xalifalik davrida Hazrat Malik ibn Abu Xavli vafot etgan. Keyingi sahobaning nomi Hazrat Voqid ibn Abdullahdir. Hazrat Voqid otasining nomi Abdullah ibn Abd Munaf edi. Bu sahoba Banu Tamim qabilasidan bo'lgan. Hazrat Voqid Xattob ibn Nufayl bilan ittifoqdosh edi. Yana bir rivoyatga ko'ra u Qurayshning Banu Adi ibn Ka'b qabilasi bilan ittifoqdosh edi. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhuning targ'ibotlari tufayli islomni qabul qilgan qaysi kishilarning nomlari sirat hamda tarix kitoblarida qayd etilgan bo'lsa, ular ichida Hazrat Voqid nomi ham uchraydi. Hazrat Voqid Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning Arqam uyiga borishidan oldin islomni qabul qilgan edi. Arqam uyi to'g'risida bir necha muddat oldin men aytib o'tgan edim. Bu yerda ham qisqacha aytib o'taman. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamda Makkada bir targ'ibot markazi qoyim bo'lsin. U yerda musulmonlar to'plansinlar, namoz va hokazo ishlarni qilsinlar. Hech qanday to'sqinliksiz, xotirjamlik bilan mendan rahnumolik olsinlar. Shuningdek, u yerda islom tashviqoti ham yurgizilsin. Mazkur ishlar uchun markaz sifatida bir uy kerakdir degan o'y tug'ilganda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir yangi musulmon Arqam ibn Abi Arqam uyini ma'qul ko'rdilar. Bu uy Safa tog'i etagida joylashgan edi. Shundan so'ng musulmonlar u yerda yig'ilishardi. U yerda namozlar o'qirdi. Haqni izlab kelgan kishilarga Nabiy sallallohu alayhi va alihi va sallam u yerda da'vat qilardilar. Shuning uchun bu uy tarixda o'zgacha shuhrat qozongan. Bu uy Darul Islom nomi bilan ham davriq chiqargan. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam taxminan 3 yil Arqam uyida ishlab turganlar. Ya'ni payg'ambar bo'lganlaridan so'ng 4-yildan boshlab 6-yilning oxirigacha u zot sallallohu alayhi va alihi va sallam targ'ibot va tashviqot ishlarini u yerda yurgizib turdilar. Tarixchilarning qayd etishicha, Arqam uyida islomni qabul qilganlardan eng oxirgi kishi Hazrat Umar edilar. U zotning iymon keltirishidan musulmonlarga ancha yordam bo'lgan. Ular Arqam uyidan chiqib, ochiqchasiga targ'ibot qila boshlashdi. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu Makkadan Madinaga hijrat qilganlarida oilasining ba'zi a'zolaridan tashqari Hazrat Voqid ham ular bilan birga edi. Hazrat Voqid Makkadan Madinaga hijrat qilib, u yerda Rifa ibn Abdul Munzir uyida istiqomat qildi. So'ngra Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam Hazrat Voqid bilan Bashar ibn Baroni birodar tutintirganlar. Hazrat Voqid Badr, Uhud, Xandaq va boshqa barcha g'azotlarda Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam bilan birga ishtirok etgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam Hazrat Abdullah ibn Jahash boshchiligida bir sariyani jo'natgan edilar. Unda Hazrat Voqid ham qatnashgan. Bu sariyada Hazrat Voqid kofirlarning Amr ibn Hazrami nomli kishisini qatl etgan. Islomda qatl etilgan eng birinchi mushrik u edi. Hazrat Voqid biron bir jangda bironta mushrikni qatl etgan ilk kishi edi. Bu sariyaning tafsilotlarini Hazrat Abdullah ibn Jahash voqeasida aytib o'tgan edim. Hazrat Voqid
Hazrat Umarning dastlabki xalifalik davrlarida vafot etgan. Keyingi sahaba nomi Hazrat Nasr ibn Harisdir. Hazrat Nasr ibn Haris Ansorilarning Aws qabilasidan bo'lib, Banu Abad ibn Razoq oilasidan edi. Uning nomi Humayr ibn Haris deb ham uchraydi. Uning kunyati Abu Haris edi. Otasining nomi Haris ibn Abd va onasining nomi esa Sauda bint Sawad edi. Hazrat Nasr ibn Haris Badr g'azotida ishtirok etish saodatiga ega bo'lgan. Otasi Haris radhiyallohu ta'ala anhu ham payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning sahobalari bo'lish sharafiga ega edi. Hazrat Nasr Qadsiya jangida shahid bo'lgan. Qadsiya hozirgi Iroqda Kufadan 45 mil uzoqlikda joylashgandir. 14-hijriy yili Hazrat Umar xalifaligi davrida musulmonlar va eronliklar o'rtasida Qadsiya nomli joyda qattiq jang bo'lib o'tgan. Natijada Eron davlati musulmonlar qo'liga o'tgan. Navbatdagi sahobaning nomi Malik ibn Amrdir. Hazrat Malik ibn Amr Banu Sulaym qabilasidan bo'lib, Banu Hajar oilasidan edi. Ular Banu Abdishams qabilasi bilan ittifoqdosh edi. Otasining nomi Amr ibn Sumayd edi. Hazrat Malik o'zining ikki birodari Hazrat Saqaf ibn Amr va Hazrat Mudlaj ibn Amr bilan birga Badr g'azotida ishtirok etgan. Hazrat Malik Uhud hamda boshqa g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bilan birga ishtirok etgan. U 12-hijriy yili Yamoma jangida shahid bo'lgan. Navbatdagi sahobaning nomi Hazrat Nu'man ibn Asrdir. Hazrat Nu'man Ansorilarning Bali qabilasidan bo'lgan. Ular Banu Muaviya qabilasi bilan ittifoqdosh edi. Bu sahoba Laqit ibn Asr hamda Nu'man ibn Balvi kabi nomlar bilan ham ataladi. Hazrat Nu'man ibn Asr Aqaba bayti, Badr g'azoti hamda qolgan barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bilan birga ishtirok etgan. U Yamoma jangida shahid bo'lgan. Ba'zilarga ko'ra payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam vafotlaridan so'ng murtadlar bilan qilingan jangda Tulayh shahid etgan kishi Hazrat Nu'man edi. Keyingi sahobaning nomi Hazrat Uvaym ibn Soydadir. Hazrat Uvaym Soyda Aws qabilasining Banu Amr ibn Auf tarmog'idan edi. Hazrat Uvaym birinchi va ikkinchi Aqaba baytida ishtirok etgan. Sirat Xotimun Nabiyinda qayd etilishicha, birinchi Aqaba baytidan oldin Madina ansorilarining bir guruhi payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamga iymon keltirishgan edi. Ularning soni 6 nafar edi. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra ular 8 nafar edi. Ular jumlasidan Hazrat Uvaym ibn Soyda ham bor edi. Tabaqatul Kubraga ko'ra Madinaga hijrat qilgan paytda Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Uvaym ibn Soydani Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu bilan birodar tutintirganlar. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra u bilan Hazrat Xotib ibn Abi Balta o'rtasida birodarchilik o'rnatilgan. Hazrat Abdullah ibn Zubayrdan rivoyat qilinadi. U deydi: "Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shunday deb aytayotganlarini eshitganman. Uvaym ibn Soyda Alloh taolo bandalaridan naqadar yaxshi bandasi edi va u jannat ahlidandir." Yana bir rivoyatga ko'ra fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu vallohu yuhibbul mutatahhirin degan oyat nozil bo'lganida Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallam dedilar: Uvaym ibn Soyda naqadar yaxshi kishidir. U ham ular jumlasidandir. Bu oyatning tarjimasi quyidagicha: unda pok bo'lishini istaydigan kishilar bor va Alloh poklanguvchi zotlarni sevadi. Hazrat Uvaym ibn Soyda Badr, Uhud, Xandaq hamda boshqa barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Osim ibn Suvayd deydi: "Men Hazrat Uvaym ibn Soydaning qizi Ubaydaning shunday deganini eshitganman. Hazrat Umar ibn Xattob Hazrat Uvaym ibn Soydaning qabri yonida turib dedilar: Dunyoda hech bir kishi
bu qabrdagi kishidan men yaxshiroqman deb aytolmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uchun qaysi bir bayroq qadilgan bo'lsa, Uvaym uning soyasi ostida bo'lar edi. Yana bir rivoyatga ko'ra, jahiliya davrida Haris otasi Suvayd Hazrat Mayzarning otasi Ziyodni qatl etgan edi. Shundan so'ng bir kuni qatl etilgan kishining o'g'li Hazrat Mayzar Suvaydni ushlab olib, o'z otasining qotilini o'ldirib qo'ydi. U ikkala voqea islomdan oldingi voqealardir. Ana shu voqea Aws hamda Xazraj qabilalari o'rtasida Buas nomli jangga sababchi bo'lgan. Undan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Madinaga tashrif buyurganlarida ikkala qatl etilgan kishilarning o'g'illari, ya'ni Haris ibn Suvayd va Hazrat Mayzar ibn Ziyod musulmon bo'lishib, islomni qabul qildilar. Ikkalasi Badr g'azotida ham ishtirok etganlar. Quyidagi rivoyat qanchalik to'g'ri, ammo rivoyat shunday: islomni qabul qilgandan so'ng ham Haris ibn Suvayd o'z otasining o'chini olish uchun Hazrat Mayzarni qatl etish fursatini izlab yurdi. Ammo u bunday fursatni topa olmas edi. Uhud g'azotida Quraysh qaytib kelib musulmonlarga hujum qilganida Haris ibn Suvayd Hazrat Mayzar ortidan uning bo'yniga qilich urib, uni shahid etdi. Yana bir rivoyatga ko'ra, Haris ibn Suvayd Hazrat Qays ibn Zaydni ham shahid etgan edi. Hamraul Asad g'azotidan qaytganda Hazrat Jibril alayhissalatu vassalam Nabiy sallallohu alayhi va alihi vasallamga shunday xabar berdi: Haris ibn Suvayd shu payt Quboda mavjuddir. U Hazrat Mayzarni aldov yo'li bilan qatl etdi. Siz Haris ibn Suvaydni Hazrat Mayzar qasosi uchun qatl eting. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam buni eshitgach, darhol Quboga tashrif buyurdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam oddiy hollarda u payt u yerga bormasdilar. O'sha payt Quboda qattiq jazirma edi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam Quboga yetib borganlarida u yerdagi ansoriy musulmonlar u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam huzurlariga kelib to'plandilar. Ular orasida Haris ibn Suvayd ham bor edi. U bir yoki ikkita sariq ridolarga o'ranib olgan edi. Hazrat Uvaymir ibn Soyda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam farmonlariga binoan Quba masjidi darvozasida Haris ibn Suvaydni o'ldirib qo'ydi. Sirat Hilbiyada zikr etilayotgan sahobaning nomi Uvaym o'rniga Uvaymir deb ham qayd etilgan. Ammo Tabaqat ibn Sa'd hamda boshqa joylarda uning nomi Uvaym ibn Soyda sifatida qayd etilgan. Nima bo'lganda ham yana bir boshqa rivoyatga ko'ra payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bir musulmonni aldov yo'li bilan shahid etgan kishini o'ldirish uchun Uvaym ibn Soydaga buyurmagan edilar. Balki ikkinchi rivoyatga ko'ra payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Usmonga buyurgan edilar. Ular ikkalasi musulmon edilar. Shuning uchun qatlning qasosi qatl bilan olingan. Yana bir boshqa shunday rivoyat ham borki, Haris deydi: Allohga qasamki, men Mayzarni qatl etganman. Ammo islomdan qaytganligim uchun emas, na islom haqqoniyligi to'g'risida shubhalanganim tufayli uni o'ldirganman. Balki shayton mening eski oriyatimni qo'zg'atganligi bois qatl etganman. Endi men bunday qilganim bois Alloh taolo va uning payg'ambari oldida tavba qilaman va qatl etilgan kishining xun haqqini berishga tayyorman. Muttasil 2 oy ro'za tutaman. Bir qo'lni ozodlikka chiqaraman. Biroq payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Harisning bu kechirim so'rashini qabul qilmay, unga qatl jazosi berdilar. Va Hazrat Umar deydilar: Hazrat Uvaym Nabiy sallallohu alayhi vasallam hayotligida vafot etgan. Yana bir boshqa rivoyatda Hazrat Uvaym Hazrat Umar radhiyallohu taala anhuning xalifalik davrlarida 65 yoki 66 yoshida vafot etgan deb ham qayd etilgan. Keyingi sahobaning nomi Hazrat Nu'man ibn Sanondir. Hazrat Nu'man ibn Sanon
Ansorilarning Xazraj qabilasidagi Banu Nu'man oilasidan edi. Ibn Hishomga ko'ra, Hazrat Nu'man Banu Nu'man ozodlikka chiqargan qul edi. Ammo Ibn Sa'd uni Banu Ubayd ibn Adi ozodlikka chiqargan qul deb qayd etgan. Hazrat Nu'man ibn Sanon Badr va Uhud g'azotlarida ishtirok etish saodatiga muyassar bo'lgan. Navbatdagi sahobaning nomi Hazrat Antara Mavla Salimdir. Hazrat Antara Hazrat Salim ibn Amr ozodlikka chiqargan qul edi. Uning to'liq ism sharifi Hazrat Antara Salma Zakvani edi. U Ansorilar tarmog'i Banu Sawad ibn G'adam qabilasi bilan ittifoqdosh edi. Hazrat Antara Badr hamda Uhud g'azotlarida ishtirok etgan. Uhud g'azoti kuni shahid bo'ldi. Uni Nawfal ibn Muaviya shahid etgan. Boshqa bir rivoyatga ko'ra, Hazrat Antara Hazrat Ali xalifaligi davrida 37-hijriy yili Siffin jangida vafot etgan. Yana bir sahaba Hazrat Nu'man ibn Abd edi. Hazrat Nu'man ibn Abd Ansorilar qabilasi Xazraj tarmog'i Banu Dinar ibn Najjardan bo'lgan. Uning otasining nomi Abad Amr ibn Mas'ud edi. Onasining nomi esa Sumayra bint Qays edi. Hazrat Nu'man Badr hamda Uhud g'azotlarida ishtirok etgan. Badr jangida uning birodari Zahaq ibn Abad Amr u bilan birga ishtirok etgan. Hazrat Nu'man Uhud g'azotida shahid bo'lish sharafiga ega bo'ldi. Hazrat Nu'man va Hazrat Zahaqning 3-birodari Qutba edi. U ham payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallamning sahobalari bo'lish saodatiga muyassar bo'lgan. Hazrat Qutba Mauna qudug'i voqeasida shahid bo'lgan. Muhammad ibn Sa'd ibn Abi Waqqosdan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va alihi va sallam Banu Dinarning bir ayoli yonidan o'tdilar. Uning eri, birodari va otasi Rasululloh sallallohu alayhi va alihi va sallam bilan Uhud g'azotida ishtirok etib, barchasi shahid bo'lishgan edi. Mazkur ayolga ta'ziya bildirilganida u payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallamning ahvoli qanday deb so'radi. Odamlar unga: "Ay falonchining onasi, u zot sallallohu alayhi va alihi va sallam sog' salomatdirlar. U zot sallallohu alayhi va alihi va sallam siz yoqtirgan ahvoldadirlar" dedilar. Shunda u ayol dedi: "Menga u zot sallallohu alayhi va sallamni ko'rsatinglar. Men u zot sallallohu alayhi va sallamni ko'rmoqchiman." So'ngra mazkur ayolga payg'ambar sallallohu alayhi va sallam tomon ishora qilinib ko'rsatildilar. U ayol u zot sallallohu alayhi va sallamni ko'rgach, "Endi sizdan keyin hech bir musibat arzimasdir" dedi. Yana bir boshqa rivoyatda u ayolning o'g'li shahid etilgani to'g'risida ham zikr uchraydi. Hazrat Anas ibn Malik rivoyat qilib shunday deydi: Uhud jangi paytida Madinaliklar sarosimaga tushib qolgan edilar. Zero payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam shahid etildilar degan mish-mish tarqalgan edi. Hatto Madina ko'cha qo'ylarida baqir-chaqir boshlangan edi. Shunda bir ansoriy ayol tashvishlanib uyidan chiqqanida o'z oldida birodari, o'g'li va erining jasadini ko'rdi. Ravi deydi: "Men bilmayman u birinchi kimni ko'rgan, ammo u oxirgi jasad yonidan o'tganda ulardan kim deb so'radi. Odamlar unga: "Bular birodaring, ering va o'g'lingdir" dedilar. U payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qanaqa ahvoldadirlar deb so'radi. Odamlar: "U zot kelib qoldilar" deyishdi. U Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning etaklarini ushlab olib shunday dedi: "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va alihi va sallam, ota-onam sizga qurbon bo'lsin. Siz omon bo'lsangiz, men hech qanday ziyonga parvo qilmayman." Bir rivoyatga ko'ra, bu ayolning nomi Sumayra bint Qays edi. U Hazrat Nu'man ibn Abad Amrning onasi edi. Hazrat Muslim Maud radhiyallohu ta'ala anhu bir o'rinda bu voqeani zikr etganlar. U zot radhiyallohu ta'ala anhu deydilar: "Sahaba kiromda jasurlik misollari ko'p uchraydi. Millionlab dunyoviy kishilar
hamda yuzlab mamlakatlar ichida shunday bitta yarimta misol uchraydi. Ammo minglab sahobalar ichida yuzlab misollar uchraydi. Bir ayol kishiga aloqador bu misol naqadar yuksak darajadagi misoldir. Hazrat Muslim Maud roziyallohu taolo anhu davom etib deydilar: men bu misolni ko'p marotaba aytib berganman. Bu misolni men ham bir necha bor aytib o'tganman. Bu misol shunga loyiqdirki, har bir davrada aytib berilsin va u xotiralarda saqlansin. Ba'zi voqealar shu qadar shon shavqatli bo'ladiki, ular qayta-qayta aytib berilganda ham eskirmaydi. Xuddi shunday voqea Uhud jangi payti Madinada payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam shahid etildilar degan xabarni eshitgan ayol bilan bog'liqdir. U Madinaning boshqa ayollari bilan birga sirosimaga tushib, uyidan tashqariga chiqdi. Uhud tomonidan dastlabki suvari kelayotganini ko'rib, undan payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam qanday ahvoldalar deb so'radi. U dedi: eringiz o'ldirildi. U ayol dedi: men sizdan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ahvollarini so'rayapman. Siz esa menga erim to'g'risida xabar bermoqdasiz. Suvari dedi: otangiz ham o'ldirildi. U ayol yana dedi: men sizdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqlarida so'ramoqdaman. Siz esa otam haqida xabar bermoqdasiz. U suvari yana dedi: sizning ikki birodaringiz ham shahid bo'ldi. Ammo u ayol: siz mening savolimga javob bering. Men qarindoshlarim haqida so'ramayapman dedi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallam to'g'risida so'rayapman. Javob berayotgan sahobaning qalbi xotirjam edi. Zero u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sog' salomat ekanliklarini bilar edi. Shuning uchun uning nazdida bu ayol uchun eng muhim savol uning yaqin qarindoshlari o'limi to'g'risida unga xabar berilishi edi. Biroq u ayol nazdida hammadan eng sevimlisi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning zotlari edi. Shuning uchun u norozilik bildirib, mening savolimga javob bering dedi. Shunda u sahoba payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sog' salomatdirlar dedi. Buni eshitib u ayol shunday dedi: u zot sallallohu alayhi vasallam bor hayot bo'lsalar, unda kim o'lsa ham menga hech g'am tashvish yo'q. Hazrat Muslim Maud roziyallohu taolo anhu deydilar: ko'rinib turibdiki, bu voqea oldida g'am alamga botib, ichidan yig'layotgan, ammo uni oshkor etmagan kampir voqeasining hech haqiqati yo'q. Voqeani bayon etuvchilar ham shu narsani tan olmoqdalarki, u ayol ichidan g'am alamga to'lgan, ammo yig'lab oshkor etmagan, g'am alamini yutib olgan. Hazrat Muslim Maud roziyallohu taolo anhu bu yerda boshqa bir voqeani ham bayon etganlar. Unga qiyoslab shunday deydilar: ammo bu sahobiyaning voqeasi uning voqeasiga o'xshamaydi. Bu sahobiya ich-ichidan g'am alamga botib yig'lamayotgan edi, balki payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning hayot ekanliklariga xursand edi. Boyagi kampirning qalbida albatta g'am alam bor edi, ammo u uni oshkor etishini xohlamas edi. Hazrat Muslim Maud roziyallohu taolo anhu o'sha paytdagi biror ayolni zikr etmoqdalar. Gazetalar o'sha payt u haqida yozishgan edi. U zot roziyallohu taolo anhu deydilar: ammo bu sahobiyaning qalbida hech qanday g'am alam yo'q edi. U shunday yuksak darajadagi misoldirki, dunyo tarixi buning o'xshashini keltira olmaydi. Menhum man qazo nahbahu degan so'zlar bunday qavm to'g'risida aytilmasa, unda boshqa kimlar to'g'risida aytilar edi. Hazrat Muslim Maud roziyallohu taolo anhu davom etib deydilar: men bu ayol voqeasini o'qiganimda qalbim unga nisbatan hurmat ehtirom bilan to'lib ketadi. Men u muqaddas ayolning etagiga qo'l tegizib, o'z ko'zlarimga surashni istayman. Zero u mening mahbubim uchun o'z muhabbatining mislsiz esdaligini qoldirdi. U zot radhiyallohu taolo anhu yana o'sha ishq va muhabbatini bir joyda zikr etib deydilar: qaranglar, bu ayolda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamga nisbatan qanchalik ishq bor edi. Odamlar unga ketma-ket
otasi, birodari va erining vafot ekanligi to'g'risida xabar berib turdilar. Ammo u javoban har safar menga payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning ahvollarini aytib beringlar derdi. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan shu qadar ishqini bildirgan ayol ham bir ayol kishi edi. U zot radhiyallohu ta'ala anhu yana bir boshqa joyda deydilar: "Endi qisqa vaqt uchun bir vaziyatni o'z ko'zlaringiz oldiga keltiringlar. Sizlardan har bir kishi biron bir o'lgan kishini ko'rgan bo'lsa kerak. Biron bir yaqin qarindoshi olamdan o'tadi. Biror kishi o'z onasi, biror kishi o'z otasi, biror kishi o'z birodari, biror kishi o'z oppa-singlining o'layotganini ko'rgan bo'lsa kerak. Endi bu manzarani xayolingizga keltiring. O'z qarindoshlarining qo'lida oilada tansiq taomlarni pishirtirib yeb, muolaja va xizmat qildirib o'ladigan kishining ahvoli qanaqa bo'ladi? Uyda qanday qiyomat manzarasi yuzaga chiqadi? O'ladigan kishi o'z o'limidan tashqari biror boshqa narsani xayoliga ham keltirmaydi. Ammo payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam o'z sahobalari qalbida shunday ishq yaratib qo'ygan edilarki, ular u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam muqobilasida hech narsaga parvo qilmas edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bilan bu ishq va muhabbat u zotning Alloh taolaning sevimlisi bo'lgani uchun edi. U zot Muhammad bo'lganlari bois ishq emas edi, balki u zotning Rasululloh bo'lganlari tufayli edi. U zot radhiyallohu taala anhu davom etib deydilar: "Bu kishilar dar haqiqat Alloh taolaga oshiq edilar. Alloh taola Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sevar edi. Shuning uchun u zot sallallohu alayhi vasallamning sahobalari u zotni sevar edilar. Faqat erkaklargina emas, balki ayollarga ham nazar tashlab ko'ringlar. Ularning qalblarida ham naqadar go'zal muhabbat va ishq bor edi." So'ngra u zot radhiyallohu ta'ala anhu boyagi ayolning voqeasini ham aytib berdilar. U zot radhiyallohu ta'ala anhu davom etib deydilar: "Alloh taola payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan ularning qalblarida ana shu muhabbat paydo qilib qo'ygan edi. Ammo bunga qaramay ular Alloh taolaning har bir narsadan ustun tutardilar. Ana shuning o'zi tavhid edi. U ularni dunyoda har bir joyda g'alabaga erishtirdi. Ular Alloh taola muqobilasida na ota-onalariga parvo qilar edilar, na oppa-singil va aka-ukalariga, na zavjalariga, na erlariga. Ular oldida faqat bittagina narsa bo'lar edi. U ham bo'lsa bizning Parvardigorimiz bizdan rozi bo'lsin. Shuning uchun Alloh taola raziyallohu anhum deb marhamat qildi. Ular Alloh taolani har bir narsadan ustun tutishdi va Alloh taola ularni ustun qildi. Ammo keyinchalik ularning ana shunday ahvoli qolmadi. Hozir agar ularning Alloh taola bilan aloqalari bor bo'lsa, u faqat onglaridadir. Ya'ni ular tavhidga qoyim bo'lib, Alloh taolaga ishonamiz degan o'y onglarida bor, ammo qalbida yo'q. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam ular oldida zikr qilinsalar, ularning qalblarida muhabbat to'lqinlana boshlaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning qarindoshlari zikr etilganda ham muhabbat to'lqinlanadi. Shiyalar ham, ahli sunnat ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hamda u zot sallallohu alayhi va alihi vasallamning avlodlari zikr etilganlarida jo'shqinlanishadi. Ammo Alloh taola zikr etilganda musulmonlar qalblarida to'lqinlar yuzaga chiqmaydi. Vaholanki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shaklidagi buyuk ne'matni Alloh taolaning o'zi bizga ato etgan. Demak, Alloh taola nomi hamda muhabbatidan ham qalblarimizda jo'shqinlik paydo bo'lishi lozim. Zero haqiqiy rivoylanish Alloh taola muhabbati orqali hosil bo'ladi. Tavhidga sobit qadamlik ko'rsatish natijasida ushbu rivoylanishlarga erishamiz. Demak, har birimiz ushbu asosiy tamoyilni esda saqlashimiz kerak.
alloh taolo bizga o'zimizda alloh taolo va uning payg'ambarining haqiqiy muhabbati idrokini paydo qilishga kuch-quvvat ato etsin. Endi men ba'zi marhumlarni zikr etaman. Namozdan so'ng ularning janoza namozlarini ham o'qitaman. Men zikr etadigan birinchi marhum Navob Mas'ud Ahmad Xon sahibning o'g'li, Karachidagi Ahmadiyya jamoati amiri Mavdud Ahmad Xon sahibdir. U 14-iyul kuni 78 yoshda vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. U 1941-yilning 12-aprel kuni Qadiyonda Mas'ud Ahmad Xon sahib hamda Tayyiba Saddiqa sahibning uyida tavallud topdi. Marhum Navob Mubaraka Begim sahiba va Hazrat Navob Muhammad Ali Xon sahibning nevarasi hamda doktor Mir Muhammad Ismoil sahibning ham nevarasi edi. U Punjab universitetidan huquqshunoslik guvohnomasini olib, biroz muddat Hazrat Shayx Muhammad Ahmad Mazhar sahib bilan ishlab turdi. So'ngra bir dong'i chiqqan huquqshunoslik shirkati Orol G'animga ishga joylashib, Dohaga ketib qoldi. Bu shirkat bilan taxminan 52 yil ishlab turdi. Marhum Pokistonning eng tajribali korporatsiya huquqshunoslaridan sanalar edi. U xalqaro savdo qonunlari, banklardagi oldi-berdilik hamda korporatsiya huquqlari mohiri edi. Shu jihatdan u nom qozongan edi. Pokistonning ba'zi korporatsiya huquqlarini ham tartibga solgan. Katta shirkatlar tomonidan unga direktorlik taqdim etilgan, ammo u rad etdi. Yana shunday dedi: bunday lavozimlarda korrupsiya bilan tuhmat qilinadi. Inson o'zi hech korrupsiya bilan shug'ullanmasa ham boshqalar tufayli yomon otliq bo'ladi. Yana bu narsa jamoatning yomon otligiga ham sababchi bo'lish ehtimoli bor. Shuning uchun men bulardan chetda yuraman. Marhum zavjasidan tashqari 2 farzand, bir o'g'il va bir qizni qoldirgan. Uning o'g'li ham huquqshunoslik sohasida ishlaydi. Qizi esa Kanadada o'z turmush o'rtog'i bilan istiqomat qiladi. Qizining turmush o'rtog'i Hazrat Sohibzoda Mirzo Muborak Ahmad sahibning chevarasidir. Mavdud Ahmad Xon sahib 1996-yilning oktyabr oyida Karachi rayoniga amir etib tayinlandi. Bundan oldin u kishi amir noibi hamda tashqi ishlar bo'yicha kotib sifatida xizmat qilib turdi. Fazli Umar, Nasir va Tohir jamg'armalariga direktor edi. 84-yili jamoatga kelgan Sinovda ommaviy axborot vositalari bilan o'ta yaxshi aloqasi bor edi. Zavjasi Amatul Mo'min sohiba Malik Umar Ali sohibning qizidir. Uning onasi Mir Muhammad Ishoq sohibning qizi Sayyida Saida begim edi. U deydi, marhum o'ta soda tabiatli, xush xulq, hamdard, xoksor va shafqat qiluvchi inson edi. Kimlar bilan aloqada bo'lsa, xoh u kishi jamoatning oddiy xodimi bo'lsin, xoh yuqori lavozimdagi xodimi bo'lsin, har bir kishi biz uzoq yillardan beri u kishi bilan aloqada bo'lganimizdek his etardik, derdi. Zavjasi yana davom etib deydi: marhumda turmush o'rtoq yoki ota sifatida hech bir kamchilik nuqson ko'rinmas edi. Ideal er, ideal ota va ideal inson edi. Har bir kishi undan qattiq ta'sirlanar edi. O'g'li Mamun Ahmad Xon sahib deydi: ideal ota edi. Yoshligimizdan beri bizni namozga odatlantirgan. Meni kichik yoshimdan o'zi bilan birga bomdon namoziga olib borar edi. Kattalarni hurmat qilish hamda ularga xizmat qilishni ham nasihat qilar edi. Biz ikkala aka singilga uning katta ta'siri o'tgan. U namozga rioya qilish va boshqa moliyaviy qurbonliklar qilishda pesh qadamlardan edi. Rabuvaga borganimizda bizni behishti maqbaraga olib borar edi. Oqsoqollar hamda sahobalarning qabrlariga olib borib, bizga ularni tanishtirar edi. Unda xoksarlik ko'p edi. Kambag'allar bilan nihoyatda kamtarlik bilan uchrashar edi. Ammo katta lavozimdagi kishilar bilan uchrashganda viqor bilan uchrashar edi. Ulardan hech qanday manfaat kutmas edi. Zavjasi deydi: men unga hazillashib,
siz boshqa kishilar bilan yaxshilab uchrashasiz, ammo biron bir katta lavozimdagi kishi kelib qolsa, u bilan boshqacha uchrashasiz. O'sha payt sizdagi navobligingiz uyg'onganiga o'xshaydi, derdim. So'ngra marhum Sind viloyatidagi jamoat tutqunlari uchun ham ko'p ishlarni amalga oshirgan. Shahidlarning farzandlari uchun ko'p ishlarni bajardi. Zavjasi deydi, ish safarlariga chiqqanida meni ham birga olib borar edi. U oilalarni ko'p ta'minlab turar edi. Ularga sovg'alar ulashar edi. Marhum haqida har bir yozgan kishi uning mehmon do'stlik sifatini ko'p zikr etgan. Uning zavjasi ham deydi, ba'zida 10 daqiqa oldin qo'ng'iroq qilib, shuncha sonda mehmonlar kelmoqda, taom tayyorlab turing derdi. Doim telefon orqali xabar berib, qandaydir bahona qilmasan deya darhol telefonni o'chirib qo'yar edi. Xilofat bilan uning hurmat ehtiromi hamda mehr muhabbat aloqasida ixlos va vafo bor edi. O'g'li deydi, menga va singlimga hamda boshqa farzandlarga ham sizlar zamon xalifasiga haftada bir marotaba albatta o'z ahvollaringizni yozib fax jo'natishingiz kerak va bu aloqani yanada mustahkamlash kerak deb nasihat qilar edi. Marhum 2 yil muqaddam saraton kasaliga chalingan. Marhum muolaja qildirib sog'ayib qolgan edi. Menga ham men ishxonamga bora boshladim. Muolaja yaxshi bo'ldi. Men yarmidan ko'proq ishni bajara boshlaganman deb yozgan edi. Ammo yana bir necha kun muqaddam uning ahvoli birdaniga og'irlashib, menimcha ushbu asnoda yurak xuruji ham yuz berdi va u kishi saqlanib qolmadi. Qisqasi, uning saraton kasali muolaja qilinayotgan edi. Doktorlar u haqida deyishadi, biz bu kishidan qattiq ta'sirlandik. Birinchidan, u kishi o'ta sabr matonatlidir. Ikkinchidan, suhbat mobaynida uning katta olim ekanligini ham bildik. O'g'li deydi, biz shifoxonaga borganimizda doktorlar unga hurmat ehtirom ko'rsatib, o'rnidan turib olar edilar. G'ayri ahmadiy yoshlar ham kelib ta'ziya bildirishga kelishdi. Bir yigit uning xulq atvori mening hayotimda katta ta'sir qoldirgan deydi. Uning zavjasi deydi, uning o'ziga xos fazilati shu ediki, chandalarga ko'p rioya qilar edi. Uning daromadi juda yaxshi edi, boy badolat kishi edi. Ammo men hech qachon uning daromadini so'ramaganman. Qalbida o'y tug'ilsa ham, lekin so'rashga majolim yetmas edi. Ammo ba'zida chandalar ro'yxatidan uning qancha chanda berayotgani bilinib qolar edi va undan daromadi qanchaligi ham ma'lum bo'lar edi. Marhumlarning chandasi ro'yxati ham uzun bo'lar edi. Doimo bizga uy xarajatlarini ozaytiringlar, jamoat uchun qurbonlikni oshiringlar derdi. Ba'zida men bu kishi faqat jamoatga ko'proq chanda berish uchun daromad topadi deb o'ylar edim. Shikva shikoyatlarni yoqtirmas edi. Har bir kishi marhum haqida shu narsani aytgan. Men ham bunga guvohman. U shikva shikoyatlardan qattiq nafratlanar edi, yana undan man etar edi. Zavjasi yana deydi, undan hech kimga qarshi gap eshitmadik. G'iybatga qattiq qarshilik bildirar edi. Bizga ko'p marotaba bir nasihat qilgan. U ham bo'lsa, hayotda birovga umid bog'lamang. Nimani qilmoqchi bo'lsangiz o'z kuchingiz bilan qiling, toki keyinchalik hech kimga nisbatan shikva shikoyat paydo bo'lmasin. Mayor Bashir Tariq sohib deydi, bir marta men unga shunday dedim, siz o'ta ko'p yumshoqlik bilan muomala qilasiz. Biroz qattiq qo'llik qiling. Ba'zi ishlarda qattiq qo'llik qilishga to'g'ri keladi. Bu kishi ham amir noibi yoki biror boshqa lavozimga ega edi. Shunda marhum javobin dedi, siz bir ko'ngilli kishiga qanday qattiq qo'llik qila olasiz? O'z vaqtidan jamoat xizmati uchun vaqt ajratib kelgan kishiga qanday qattiq qo'llik qila olasiz? Demak, u kishi nihoyatda mehr muhabbat bilan odamlarni ishlatib turgan. Ba'zi xudomlar hamda qoidlar ham menga shunday deb yozib jo'natganlar. Marhum nihoyatda shafqat bilan bizdan xizmat olar edi.
biz Karachi jamoati sharoitlari bois navbatchilik qilar edik. Balki markaz tomonidan amirlar bilan xuddomlar qo'riqchi bo'lib yurishi kerak degan ko'rsatma bor edi. Marhum bizga ko'p qarab turar edi. U yerdan uyiga ketsak, bizga uyga yetib borib telefon orqali men omon eson yetib bordim deb albatta xabar bering derdi. Qoid sahib deydi, agar ba'zi payt menda uloq bo'lmaganida o'z mashinasini menga berib ehtiyot bo'lib uyga yetib boring derdi. Qizi deydi, otamiz bizda yoshligimizdan beri Alloh taolaga ishonch, xilofatga nisbatan ixlos, zamon xalifasiga itoatgo'ylikni paydo qilgan. Doimo bunga qoyim bo'lib turishni tavsiya qilar edi. Jalsalarni muttasil tomosha qilar edi. Betobligida ham Amerikadagi jalsani internet orqali eshitib turdi. Menga ham har kuni siz ham eshiting deb aytar edi. Kanada hamda Germaniya jalsasi bir vaqtda bo'layotganida qizi Kanadada yashaydi. Unga dedi, men Germaniya jalsasini eshitmoqdaman. Qizi yana deydi, xutbalarni qoldirmay eshitar edi. Ramazon oyi uchun o'zgacha tayyorgarlik ko'rar edi. Bu oyda hech qayerga safarga chiqmas edi. Toki Ramazon oyining hurmat ehtiromi qoyim bo'lib tursin. Bunda mayda-chuyda ishlar bois safar uchun bahona topib, ro'zalarni qoldiradigan kishilar uchun saboq bor. Karachi shahrida oldin ishlab turgan targ'ibotchi Sayyid Husayn Ahmad sahib deydi. Karachida ishlagan paytim majlisi omilada qiyinchilikka duch kelganimizda, bu Alloh taolaning ishlaridir. Biz faqat qo'l tegizamiz. Shuning uchun biz harakat qilishimiz kerak derdi. Har bir kishini o'rnidan turib kutib olar edi. Har bir kishining arizasini diqqat bilan tinglar va o'qir edi. So'ngra kerakli chorani ko'rar edi. Yetimlar, bevalar va kambag'allarga qo'ldan kelganicha yordam berar edi. Jamoat budjeti cheklangan bo'lishiga qaramay, ularga sharoit yaratib berar edi. Karachi shahridan bir Maryam Samar nomli xonim yozadi. U faqat o'z farzandlari uchun ota emas, balki butun Karachidagi jamoat uchun shafqatli otadek edi. Har bir kishining xursandchilik va qayg'usida ishtirok etar edi. Barchaga qarab turar edi. Nihoyatda xoksar hamda ishning ko'zini biladigan kishi edi. Bir marta jamoatning bir tadbirida uning nomi Navob Madud Ahmad Xon deb yozilgan edi. U o'z qalami bilan Navob degan so'zni o'chirib qo'ydi. Amir noibi Qurayshi Mahmud sahib deydi, marhum o'zining amirlik davrida nihoyatda shafqatli hamda mehribon otadek Karachi jamoatidagi jamoat a'zolariga rahbarlik qilib turdi. Uni har bir kishi yoqtirar edi. U nihoyatda shafqatli hamda ehtiromga loyiq zot edi. Chidamli, muloyim va xoksar xulq-atvorga ega edi. Uning zotining ko'zga yaqqol tashlanadigan sifati xoksarlik edi. Xoh katta kishi bo'lsin, xoh kichkina, boy kishi bo'lsin yoki kambag'al, ziyoli kishi bo'lsin yoki besavod, har bir kishi bilan mehr muhabbat bilan uchrashar edi. E'tibor bilan uning gapini eshitib, unga maslahat berar edi. Kelgan har bir kishi bilan uning yoshiga qaramay, kursisidan turib uchrashar edi. Jamoat mas'uliyatlarini bajarish uchun bir necha soatlab kechgacha o'z ishxonasida o'tirib ishlar edi. O'z ishlaydigan joyidan to'g'ri jamoat idorasiga kelar edi. So'ngra kechki soat 10 gacha u yerda o'tirar edi. Jamoatning yosh bolalari hamda o'spirinlarini tahsil olishga jalb etish uchun ko'p harakat qilar edi. Amir sifatida har bir bo'limning kotibi bilan yana o'z hududidagi prezidentlar bilan shaxsiy aloqada bo'lib, gohi-gohida ularning bo'lim ishlariga rahnumolik qilar edi. Pokistondagi Ansarulloh uyushmasining prezidenti yozadi. Jamoatning ta'lim tarbiyasi uchun ko'p tashvishlanar edi. Men bir marta ish safar bilan Karachiga bordim. U yerda mas'ullarning malaka oshirish kursi bo'lib o'tayotgan edi. Marhum mening oldimga kelib, nihoyatda dardi bilan shunday dedi: "Siz Karachiga malaka oshirish kursi uchun kelgansiz. Men sizga faqat shuni aytmoqchimanki, bugun bomdod namozida masjidda faqat 3 ta ansor bor edi. Holbuki masjidga yaqin ko'p uylar bor. Har birida mashinalari ham bor. Ular bomdod namoziga qulaylik bilan kela olishadi." Yana dedi: "Bu majlisga barcha mas'ullar kelgan. Siz ularga tushuntiringki, eng birinchi o'zlarida pokiza o'zgarishlarni yaratsinlar va ibodatlariga o'zgacha e'tibor qaratsinlar.
so'ngra o'z avlodlari va yoshlari ta'lim tarbiyasi uchun tashvishlansinlar. Marhum gapirayotganda g'am alam aks etar edi. Yana bir ayol yozadi: biz Qodiyon Hindistonga ketayotgan edik. Har birida ozma ko'pma hind rupiyasi bor edi. Biz birinchi pul olib borishga ruxsat bor deya bilgan edik. Ammo keyinchalik ruxsat yo'q ekanligini angladik. Amir sahib va boshqa har bir kishiga Hindiston immigratsiyasi tomonidan to'ldirish uchun bir anketa berildi. Yana hind rupiyasi olib kirishga ruxsat yo'q. Ammo agar siz xatolikka yo'l qo'yib olib kelgan bo'lsangiz, hech narsa emas, anketada uni yozmay qo'ying deb aytildi. Ammo Amir sahib ularning gapiga bo'ysunmay, o'zida bor mablag'ni anketaga yozib qo'ydi. Bu mablag' oz bo'lmay 25-30 ming rupiya edi. Immigratsiya xodimi yana dedi: bu yerga yozmang. Aks holda qonunga ko'ra biz bu mablag'ni musodara qilishga majburmiz. Shunda ham Amir sahib iymondorchilik bilan barcha mablag'ni yozib qo'ydi. So'ngra bu mablag'ni ularga musodara qilish uchun topshirib qo'ydi. Hech qanday qulaylikdan foyda olmadi. Men oldin aytib o'tganimdek, xuddomlar ham shu narsani yozganlar. Amir sahib bizga o'zgacha e'tibor qaratar edi. Bizga o'zgacha minnatdorchilik bildirar edi. Biz xuddi unga katta muruvvat ko'rsatgandek bizga minnatdorchilik bildirar edi. Karachidagi Dreg Road jamoatining amiri Imtiyoz Husayn Shohi sahib deydi: agar men uning barcha fazilatlarini bir jumla bilan aytmoqchi bo'lsam, ular xoksarlik, kamtarlik, xilofatga nisbatan ishq va jamoat tizimiga ehtiromdir. Imtiyoz sahib yana davom etib deydi: 2016-yili Karachida mahalliy amirliklar tizimi o'rnatildi. Men amir sifatida tayinlandim. Men marhum Amir sahib oldiga borib, menga katta mas'uliyat yuklandi dedim. Shunda u dedi: albatta bu katta mas'uliyatdir. Shuning uchun doimo esda tutingki, biron bir qiyinchilikka duch kelganingizda zamon xalifasiga duo uchun xat yozing. Shunda Alloh taolo o'z fazl marhamatini ko'rsatadi. Men ham xuddi shunday qilaman. Shuning uchun u kishi kandasiz har hafta jumadan oldin har bir tadbir to'g'risida yoki Karachida qandaydir voqea yuz berganida yoki chandalar yilining oxirgi kunlari o'tayotganda albatta menga duo uchun xat yozar edi. Xuddamul Ahmadiya qoidi Bilal Haydar Tipu sahib deydi: Amir sahib Mo'minun surasini ko'p yoqtirar edi. Xuddamul Ahmadiya tadbirlarida menga Mo'minun surasidan tilovat qildiring derdi. Yana muhabbat bilan bu surani sinchiqovlik bilan o'qinglar deb aytar edi. Men bugun ham o'ylaganimda qalb guvohlik beradiki, u kishi o'z namozlarini muhofaza qilib, behuda narsalardan saqlandi. U bizga mo'minlar qanday muvaffaqiyatga erisha olishini o'z namunasidan ko'rsatdi. Menga yana bir kuni yolg'izlikda shunday nasihat qildi. U nasihat mening esimda. Marhum menga mehr bilan shunday dedi: mening hayotimning xulosasi shuki, har haftada zamon xalifasiga albatta xat yozing. Menga bu narsani o'ta mehr muhabbat bilan tushuntirdi. Men bu nasihatdan foyda olmoqdaman. U kishi xilofatga ko'p itoat etar edi, hamda ko'p hurmat ehtirom ko'rsatar edi. U yerda oilamizda qandaydir ma'raka bo'layotgan edi. U yerdagi ba'zi narsalardan xabar topdim. Men unga: siz u yerda mavjud edingiz, bunday qilmasligingiz kerak edi. Men buni kutmagan edim, dedim. Shunda uning birinchi xati kelganda kechirim so'ragan edi. Shundan so'ng u menga shunday xat yozdi: men shu narsadan xursandmanki, biz erkin emasmiz. E'tiborimiz tortib turadigan bir kishi mavjud. Bizni tarbiyalaydigan bir kishi bor. Bundan tashqari u kishi menga minnatdorchilik ham bildirdi. Vaholanki u qarindoshlik jihatidan mendan katta edi. Xalifa bo'lishimdan oldin u bilan izzat ikrom aloqada bo'lar edik. Bu aloqa qoyim bo'lib turganda, men xalifa bo'lganimdan so'ng u nihoyatda xoksarlik bilan jamoat tizimini hurmat qildi. Balki men 4-xalifa tomonidan nozir a'lo etib tayinlanganimda u nihoyatda kamtarlik bilan jamoat tizimiga hurmat ko'rsatardi. Men bilan har tomonlama ixlos va vafo hamda hurmat bilan muomala qildi. Alloh taolo uni mag'firat etib, unga rahim qilsin va uning darajalarini yuksaltirsin. Avlodlariga ham otasining yaxshiliklarini davom ettirishga kuch-quvvat ato etsin. Ikkinchi janoza Kanada jamoatining amir noibi
Xalifa Abdul Aziz sahibnikidir. U 9-iyun kuni yurak faoliyatining to'xtashi sababli 84 yoshda vafot etdi. U kishi Hindistonga qarashli Kashmirdagi mashhur Ahmadiy xalifa oilasidan edi. Uning otasi Hazrat Xalifa Abdurrahim sohib, buvasi Hazrat Xalifa Nuruddin sohib Jammuni, ona tomonidan buvasi Hazrat Umar Baxsh sohib, uchalasi Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobalari bo'lishgan. Uning buvasiga Kashmirdagi Srinagar shahrining Xoniyor mahallasida Hazrat Isa alayhissalom qabrini kashf etish saodati nasib etgan. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam o'z asrlarida ko'p joylarda zikr etganlar. Marhum Kanada jamoatining dastlabki a'zolaridan edi. 1967-yili Pokistondan Kanadaga ko'chib ketgan. Kasb jihatdan marhum advokat edi. Marhum u yerda o'zining huquqshunoslik shirkatini ochgan. Jamoatga ham qonuniy ishlarda doimo yordam berar edi. Kanada jamoatida uning xizmat qilish muddati yarim asrdan ko'proqdir. Marhum Kanada jamoatining birinchi milliy prezidenti edi. Darul Qazo hay'atining birinchi prezidenti edi. Oxirgi nafsigacha Kanada jamoatining amir noibi sifatida xizmat qilish imkoniga ega bo'lgan. 2010-yili hajga borib kelgan. Marhum nihoyatda kirishuvchan, hamma yoqtiradigan, kulimsirab turadigan, ishining ko'zini biladigan, solih, muxlis hamda vafo qiluvchi zot edi. Sog'lig'ining yomonligiga qaramay, topshirilgan mas'uliyatlarni oxirgi damgacha nihoyatda shijoat bilan bajarib turdi. Xilofatga nisbatan muhabbat hamda ixlosli aloqasi bor edi. Bu yerdan qaysi ko'rsatma jo'natilgan bo'lsa, uni amalga oshirishga qattiq harakat qilar edi. Marhum Alloh taolaning fazl marhamati bilan vasiyat tizimiga kirgan edi. Alloh taola uni mag'firat etib, unga rahim qilsin. Uning oila a'zolariga sabr matonat ato etsin. Oila a'zolariga uning yaxshiliklarini davom ettirishga kuch-quvvat bersin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.